Assalomu alaykum barchalarga, meni qimorvoz do'stlarim, qalaysizlar, yaxshimisizlar, bolalar, tuzukmisizlar? Bolalar, bugun Gamesga bitta video olgim keldi. Ko't qichidi, katta balansda, jigarlarim. 54 million balansimizda pul bor, bolalar. Man bunaqa depozitni faqat kazino uchun qilardim aslida, lekin bugun Gamesga ham bir bosgim keldi katta balansda. Qani, nima bo'ladi, nima qo'yadi? Попробуем. Bolalar, xullas, 54 million balans, maqsad 100 million qilish. 50 ming so'm минималка bo'ladi, katta summa bo'lganligi uchun. Xo'p, 3 ta mag'lubiyat. 8 koeffitsiyentga bormagan holatda. Hop, birga chiqib ketyubordik-ku. Повтор. Bosamiz. Jigarlarim, layklar bosamiz, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha максимальный, bolalar, поддержка kutaman barchalardan, bolalar. 500 ming, всё, ketdi, давай. Hop, hop, o, a, блядь, опять, блядь. 4 olib qoldi-yu. Уже догонивый joyi 1 million, давай. 1, voy, jallapi. 1, ебана в рот. Azart yondi menimcha. Давай, блядь, сука, нахуй, 11 million, сука. Пидорас, блядь. Itardimmi? Bo'ldi, всё. 61 balans уже. Bolalar, Telegram kanalda kuponga qiziqadiganlar bo'lsa, Telegram kanalda kupon stavkalar berib boriladi, jigarlarim. Kommentariyada qoldiraman Telegram kanalda, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Major stavka deb поиск ga bersanglar ham ilida chiqadi Telegram kanalimiz. Xullas, Telegramda нормальный kontent, ha, ko'proq Telegramda onlayn bo'laman. Strimlar Telegramga tashlanadi, bolalar. Instagram, hamma platformada borman. Instagram, YouTube, Telegramda. Strimda лицо bilan o'ynayman, bolalar, strimda. Gamesda endi лицо qo'shib bo'lmaydi, а так. Va jallab, o'zi kelib qolganini biluvdim. Ну ничего, блядь. Bosaveraylik. Hozir нормально ushlaymiz. Oh, chiqmay tur. Давай, ketdi. 500 ming. Опа, 10 koeffitsient сразу. Yo'q, блядь. Ikkita, uchta, beshtada ko'taraman. To'rtta, beshta. Oh, oltini berdi. Ko'taramiz. Oltiga ham ничего, olti koeffitsient хуйня. Короче. Hop, давай, сука, berib yuborchi, bitta yaxshi to'rt bor. Давай, bitta 1 millionga zo'r koeffitsient. Oh, блядь, skrinshot qilolmay qoldim. Блядь, сука. Og'ziga berib yubordim. 20 million berib yubordi, блядь, qaychiga. Tezlashib ketib qoldimda, блядь, сука. Lekin а так balans четкий 82 million. 54 da boshlaganmidik, bolalar. Katta balansda o'ynashni foydasi shunaqa. Katta balansda katta yutasiz-da, блядь. Давай, нормальный ko'taramiz. Всё, qo'ldan kelganicha, bolalar. Bugun men bir jinnilik qilgim keldi. Bir gap bo'lar xullas. Yomon jinnilik qilgim kelib qoldi bugun. Bola, games kontent xohlaganlar bo'lsa, layklar bosib, kanalga obuna bo'lib, bola, jigarlar, подписка ni qilinglar, bo'ldi. Gamesga kontent chiqarib boraman qo'ldan kelgancha. Ishlar bilan bo'lib, bolalar, ozgina muammolar bo'lyapti. To'g'risi gap, juda katta muammolarim bor hozir. O'shalar bilan anaqa bo'lib qoldim, ovora bo'lib qoldim. Ma'zur tutasizlar, aktiv bo'lolmadim Telegram kanalda. А так qo'ldan kelgancha vaqtim bo'lsaki harakat qilaman Telegram kanalga qarashga, bolalar. Menda bilasizlar, faqat man shu joyga yotib olgan emasman, men soqqa topishga boshqa движуха lar ham bor, jigarlarim. Shuning uchun bu yerda faqat vaqtim bo'lgan payt sizlar uchun kontent qilib chiqarib turaman, bolalar. А так главный si qimorvozman, основной доход qimorvozman, серьезно. 500 mingdan ketdi уже. 500 mingdan давай bitta bonus kuchli 1 million 200 beryapti. Блядь, сука, 4 million 300. Блядь, ushlasak necha pul berar ekan bu 500 mingga, сука, пидорас. Bonus ushlasak. Нереальный summa kutyapman. Нереальный summa kutyapman lekin. Ishoninglar, oningni sikayindan. Давай, пидорас. Хотя бы o'rtaga 5 bitta. Нормальный simvollar bilan, a? Давай, давай. Yedi oqqizib yubormasin ish qilib, oqqizib yubormasa kerak, a? 1 million 200 beryapti oddiy narsalarga. Yomon qilyapti lekin. Ko'tarish kerak вообще-то, x bermabdi. 1,5 milliondan нахуй. Voh, блядь. Давай, блядь. Давай, бля, 1,5 millionga bonus kushasan. Man jalab, пиздец qilib yuboraman hozir agar. Давай, ikkita koeffitsient. Ikkita x kerak, умножение kerak. Давай, блядь, сука, пидорас. Давай, ber. 69 balans oqyapti-da, bitta bosish 1,5 million jallab. Kontora DBBet bolalar, depozit 54 million bo'lgan. Jallab tushib ketyapti-yu. Beradimi bu, блядь, katta summaga bermaydimi elida? Voy, блядь, 56 уже anaqaga qaytdik, bolalar, depozitga qaytib yubordik, блядь. Shuncha qilganimni ko'tiga tiqdi-yu, гандон, блядь. Bitta o'rtaga 5 bersa ham пиздец edi. Bundoq qilamiz. O'zini spinida qo'yamiz. 47 qoldi balans. Voy, блядь. Ah, сука. Давай, блядь. Ko'tini yorib yuboraman deb bor agar bitta ushlasam. Ishoning. Voy, бля, 11 million. Voy, пидорас. Ikkita kerak, ikkita. Давай, блядь, сука, ikkita, давай. O'rtaga bermaysan o'sha 5x ni, пидорас. Voy, ski. Berami bu? Berami, блядь? Пидорас, нахуй. 25 million qoldi. Onangni skeyina. Isqirt o'yinga kirib qoldim. 23 million qolibdi balansimda. Onasini ski. Нормальный рисковать qilish kerak. 3 million. Блядь. 2. Давай. Давай, блядь, bitta. Vaskin. Vaskin, блядь. Ya og'ziga qo'ttag'im jalab, buyini amaga skey, блядь, isqirt, блядь. Voy, пидорас, 4000 oshiq pul ketdi, блядь, katta depozit qilishdi. Qaranglar ahvolini, блядь, buyini amaga o'yin bo'lgan. Sikdi-da bor mana shu, блядь. Vampir kursi, блядь, katta summaga bermas ekan, isqirt jalab, buyini amaga. Bola, 1 daqiqa mana bitta depozit qilaman. Bola, пиздец bo'ldi. Depozit qilib olay. Ya, короче, bolalar, Binance'da pul вообще qolmabdi. Ozgina pul qolibdi. 300 dollar pul qolibdi hozir Binance'da. Shuning uchun jigarlarim o'zi hozir sumda sotib ol, pul заебал narsa. O'shaning uchun bolalar depozit qilmadim bolalar. Keyingi videoni kutinglar. Albatta men 54 million minus eslab qolinglar. Albatta qaytarib olaman bu namagasi bu isqirt kontoradan. Jigarlarim, layklar bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Hammasi чётки bolalar. Telegram kanal kommentariyada qoldirilgan bolalar. Серьезный kanal, серьезный kanalni kuzatib boringlar. Kontora DBBet bo'ldi. Promokodimiz barcha kontoralar uchun HOT 56 yumshoq H bilan. Ko'rishguncha jigarlarim.